Nimasidan bitta hadisni aytib beray, oxiratda yana bir qator eslating sizlarga. Shu bilan xudo xolasa gapimiz cho'zilib ketdi, duo qilamiz. Payg'ambar alayhissalomdan so'rarlar, "Ya Rasululloh, qiyomat kunida bir inson boshqa insonni eslashi mumkinmi? Ota o'g'lini, er xotinini bir-birlarini eslashi mumkinmi?" deganlarida Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, "Qiyomatda Habib Habibini eslashi mumkin. Ya'ni yaxshi ko'rgan odam bir odam o'zini yaxshi ko'rgan odamini eslashi mumkin qiyomatda. Ey palonchi bularni qayerda qoldi, lekin deyishi mumkin. Lekin 3 ta o'rinda hech kimni eslamaydi. Birinchisi do'zaxdan bir bo'yin chiqqandadir. Onuq hadisda onuq deb keladi. Do'zaxdan bitta bo'yin chiqadi. Ko'p aytamiz, jannatiylarni aytamiz. Hisob kitob bo'lishidan oldin nima deymiz? Jannatga kiradi deymiz. Hali hisob kitob bo'lmasdan oldin do'zaxga kiradiganlar ham bor. Aynan mana shu bo'yin jahannamdan bir bo'yin chiqib mahshargohdagi odamlarni xuddiki tasavvur qiling, ilon haliga o'zini o'ljasiga hamla qilgandaqa mahshargohda to'planib turgan jahannamni hali hisob kitob bo'lishidan oldin o'ziga vojib qilib qo'ygan gunoh qilib olgan gunohkor bandalar bor. Ana shu bo'yin chiqib xuddi haliga terib olgandaqa jahannamga tortib olib kirib ketadi deydi. Bu yig'lab eshitadigan gap aziz. Mana shu jahannamdan bo'yin chiqqan paytda hech kim eslamaydi. Ota bolani eslamaydi. Ona o'zini farzandiga qayg'urib qo'ymaydi. Hamma o'zimi jonim deb qoladi, o'zimi nafsim deb qoladi. Ikkinchisi ayinda tatoyiru suhuf deganlar. Nomai amol degan narsa bandalarga tarqatilayotgan paytda. Azizlar, qiyomat kunida qo'limizga tug'ilganimizdan boshlab to vafot etkinimizgacha barcha amallarimiz yozilgan amallar daftari beriladi. Xudo aytadiki, bu farishtalar shunaqa yozgan deydi. Kichkina narsani ham, katta narsani ham qoldirmay yozgan. Kichkina narsa nima desa, insonni tabassum qilgan ekan. Katta narsa nima desa, sal ovoz chiqarib kulgan ekan. Tabassum qilganimizgacha yozgan qani. Mana shu sahifalarimiz, amal kitoblarimiz berilayotgan paytda Rasululloh hech kimni eslamaydi dedi. Ota bolani, bola otani birov-birovga rahmi kelmaydi dedi. Shunaqa kun bo'lib qoladi. Uchinchisi sirotdan o'tayotgan vaqtda dedim, hech kimni eslamaydi. Bitta voy mo bolamidi. Voy mo qizni, mo bolani qiynalib tug'ildim, yo mo onamida meni 90 yil, 100 yil boqqanida, uylaganida etta birov-birovni eslaydigan holat bo'lmaydi. Shuning uchun fattaqu yawman turja'una fihi ila Alloh deb Xudo hozirdan bizni ogohlantirib qo'ydi. Ana shunaqa Xudoga qaytadigan kuningizdan hozir kuningizga hozirdan taqvodor bo'ling. Hozirdan shu kuningizga nima qiling? Amal qiling, hozirdan zaxira qiling. Amal sandig'ingizni to'ldiring. Qiz bolani yoshligidan o'z sandig'ini to'ldirishni boshlaymiz. Xuddi shunga o'xshab qiyomatga boradigan insonmiz, hammamiz qabrga kiradigan insonmiz. Hech kim betta farishta emas. Hammamiz oxiratga Xudoning huzuriga boramiz. Amallar sandig'imizni to'ldiraylik. Zaxira qilib boraylik. 5 vaqt namozini albatta bo'lish kerak. Musulmonmi? 5 vaqt namozni o'qish kerak. Aroq degan kasobat narsani ichmaslik kerak. Aroq magazin bormi shu Mehnatobodda? Aroq sotadigan do'kon bormi? Yo'qmi? Xudo rozi bo'lsin. Yutuqlaring shunda azizlar. Mehnatobodni yutuq ishetdi. Aroq sotadigan do'kon yo'qmi? Yutuqlaring bor ekan.